Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Jizzax viloyati Baxmal tumani O'smat mol qo'y bozori. Kun sanasi 2024 yil 23 iyun yakshanba. Kanalga obuna qo'yamiz, like bosamiz do'stlar, qo'llab-quvvatlab turamiz. Videoda kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirasiz do'stlar. Do'stlar ko'p hadisa qo'yinglar. Mana do'stlar, qo'chqorlarning boyvoy qo'chqorlar, urobob qo'chqorlar bor ekan. Ola deganlarga hozir narx-navolar bilan tanishib ko'rsatib beramiz. Eshak chori. Qaysi eshak? Eshak qo'chqor. Kashtan ekan. Kista. Tishlar. Ikki tish ekan. Uchalasi ichakda. Ularda 6 milliondan so'rayapti ekan do'stlar, uchalasini. Sifat do'stlar. Buni nechta so'rayapti? 2,5 so'radi. Qo'z choqal. Ular chor ya? Chor qo'chqorlar ekan. Mana. Kashtan. Kashtan, chista kashtan bo'lsin. Bular necha puldan so'rayapti? 6,5. Bularni 6,5 so'rayapti ekan. 6,5 ishdan 6 so'rayapti. Mana 5 so'rayapti. Buni 5 so'radi, ya? 5 million so'rabdi. 5 million. Ishga kelgan bo'lsa. Nech puldan so'raysiz o'zingiz? Kista kashtan. Bu ham ishlaydi. Hozirsa. Bo'ylar qancha boray? Bo'ylar 90, eng kichkina 85. Eng kichkinasi 85 ekan. Eng kattasi 98. Ha, bo'ylar 98 ekan. Uzunligini qarang. Mana. Ha do'stlar. Qo'chqorlar. Nech pul aka bular narxlar? Katta 8 dan kichkinalari 7,5 dan. Mana ekoga men 6,5 dan beraman. Mana ikkalasiga mana 6,5 dan berasiz ekan. Kattalariga 8 dan ekan. O'rtachalariga o'rtachalariga 7 dan deyapti o'zi. Qo'zichoqqa 3,5 deyapti. Chista. Urug'bob qo'chqorlar olsangiz arziydigan. Surxondaryodan kelgan. Qo'chqorlar mana. Oladiganlar bo'lsa, telefon nomerini aytib bering. O'zim O'smatdanman. Ha, O'smatdan. Telefon nomerini aytib bering. 97-lik. 97-lik. 130. 130. 0073. 0073. Oladiganlar bo'lsa, bemalol telefon qo'yasiz. Bemalol bog'lab bersin. Kelishtirib. Oqshom yarim kechasi telefon qilmaysiz. Ha, oqshom yarim kechasi telefon qilmaysizlar faqat. Kelishtirib, orqasi ham bor. Kelishtirib beraveraman. Shunday. Orqasi ham bor. Ha, buning davomi ham bor, do'stlar. Shunday. Ha, do'stlar, qo'zlar. Nechi puldan so'rayapti ularni? 2,5 dan oldik. 2,5 dan oldimi? 2,5 million so'mdan oldim turmush qo'ydi. Charchamaysizmi? Nechi puldan bo'ldi? 26 dan baraka bo'ldi. 26 dan?
2.600.000 oldi tumana shoshqorlar bo'lsa. Satasizmi buni? 26'dan alındı mı ya? Ha? Alındı mı? Yok, soru yaptı 26'dan. Ha, 26'dan soru yaptı. 26'dan soru yaptı bu soru. İşçek koçkarlı. İşçek mi ya? İşçek, işçek. Al kozu yem var içinde, arlaştı. Kozu yem var akın, işçek yem var. Sassanız telefon numarada açıyorum. Zavri. Aytın. 97'lik 406 2496 aladığınlar bu silman klavirasıdır. Kozlar ne iş buldunuz repte? 15.5'dan koçkar mı ya arka açma? Koçkar çalar kendisi. 15.5'dan sıra yaptı ekim bazar. İş buldu yapsızlar o zaman. Bor aka, bor deyapti. Hozirroq bor-a. Ana bu. Qo'zi qo'chqorlar 15.5 dan so'rayapti. Yoshi nima ekan? 4 panj. 4 panj qo'ylar ekan. Nech pulni so'rayapsizlar? 2.300.000 so'mni so'rayapti ekan. Do'stlar kanalga obuna qo'yamiz. Like bosib, do'stlarga podlisa qilib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar bo'lsa. Qo'ylar narxlarini tanishamiz. Yoshi nima ularning? Yoshi? Qo'ylarning yoshi demi? Sizniki emasmi? Yoshi nima aka? 4. 4 qo'ylar ekan do'stlar. Nech puldan so'rayapti bularni? 22. 22dan? Ha, 2.200.000 so'rayapti ekan, bermayapti ekan do'stlar. Ha, 22ga qo'shsa berib beradi ekan do'stlar. Telefon nomerini berasizmi? Ayting. 93lik 861 1333 oladiganlar bo'lsa telefon qilib berasiz. Manzil qayerda? Manzil Osmotda. Oladiganlar bo'lsa telefon qilib berasiz. Manzil shu yerda ekan. Nech puldan so'rayapti ular? 17.5 dan so'rayapti. Sog'liqlar do'stlar. 17.5 dan so'rayapti ekan mana. O'tgan yilgi o'zlar. Rossiyadagi akalarga salom aytayapti. Yosh sog'liqlar. 15-25 dan olin. Qo'chqorma? 1.525.000 so'mdan olin. Qo'zi qo'chqorga. Ama şu kozlar tadı oluyor diyken. Yani hiç bu soruyor, bulardı. Bulardı, untur yerinden bir cedi soruyor. Untur yerinden bir cedi soruyor diyken. Koçkar ha? Koçkar. Koçkarlar ha. Katar talmın koçkarlar ha. Ha, yaktın koçkarlar. Qo'chqorma? 2-lasini 3.600 so'rayapti ekan, 1.800 dan. Qo'chqor ekan. Qormanga charchamaysizmi? Yoshi nima bu qo'ylarning? Soqchori bular. Soqchori qo'ylar ekan. Nech puldan so'rayapti bular? 17.5. 17.5 dan so'rayapti ekan. 1.750.000 so'm. Mana akaniki ekan. 97'lik 646
0479. Aladiganlar o'z telefon qilaverasiz uni. Assalomu alaykum. Chatmaysiz. Qalpog'i ham Nech pulda bo'ldi? Nech pulda bo'ldi deydi? 17'den bo'ldi. 17'den olindi, ya? Olindi, hammasi. Ha, 17'den olindi. Qo'chqor hammasi? Qo'chqor, ha? Mana qo'chqorlar bo'lsa, 1 million 700 dan olindi. Hammasi bir joyda. Nechdan olindi ular? Sotilayapti. Nech puldan so'rayapti? 1.5 million. 1.5 million so'mdan, ha? Bir joyda 1.5 million so'm so'rayapti ekan. Qo'chqormi yo? Yo, sovliq ham. Hayli qo'chqor. Urg'ochi ekan. Urg'ochi ekan 1.5 million so'mni so'rayapti ekan. Qo'chqormi hammasi? Qo'chqormi? 16, 16.5 ni so'rayapti ekan bular. Qo'chqor ekan. Nech puldan so'rayapti ularni? Olindimi? Nechidan? 16.5? Nech puldan so'rayapti? O'n oltiga bermayapti ekan desa. 15:40 dan so'rayapti ekan. Tasvirga tasvirg'ochi ekan. Qo'g'on erkak ekan.